3 февраль күні президентіміз Шавкет Мұрзияев Америка Қошма Штатлары давлет қатыбы Майкл Помпеоны қабыл қылды. Давлетіміз рахбары көп қырали Өзбекистан Америка Қошма Штатлары мұнасыбатлары үшіл ұрважланы бар еткендіні кәтті мамнуният білін қайт етті. Майкл Помпео Өзбекистан президенті тамарадан мамлекетті алып бар еткен демократик яңгіләншілер ве иқсади ислахатларын нәтиже дарлығын үксәк бақалады. Президент Дональд Трамптың саламы ве езгі тілекілерін еткізді. 2018 yıl май айыда Америка Қошма Штатларға әмәлге ашырылген. Мамлекетлеріміз ортасындағы стратегик шеріклікнің яңгі дәвріні башлап берген алый дәрежедегі тарихи ташриф кағыды. Ерішілген келішулерін әмәлге ашырыш дарасында өзара алмашынулер фаалләшкені алағыда тәкидләнді. Учрашуда минтақави әхәмиятке малик масалаларға алағыда етбар қаратылды. 4 fevral kuni davlatimiz rahbari qishloq xo'jaligida klasterlar faoliyatini rivojlantirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Meva sabzavot yo'nalishlarida 86 ta klaster tashkil etish, ularni aylanma mablag'lar bilan ta'minlash yuzasidan topshiriqlar berdi. Davlat rejasini bekor qilish, ekinlarni majburiy joylashtirish tartibidan bosqichma-bosqich voz kechish borasida ishlar ko'rib chiqildi. 5 fevral kuni prezidentimiz tashqi iqtisodiy faoliyat tizimini isloh qilish bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Boshqona punktlari zamon talablariga javob bermasligi, hujjatlarni rasmiylashtirish haftalab cho'zilayotgani, postlarda tirbandliklar paydo bo'layotgani tanqid qilindi. Sohaga raqamli texnologiyalarni joriy qilib, korrupsiya va noqonuniy tovar aylanmasiga barham berish, tashqi iqtisodiy faoliyat jarayonlarini soddalashtirish bo'yicha topshiriqlar berildi. 6 fevral kuni davlatimiz rahbari tabiiy gaz va suyuq uglevodorodlar qazib olish hajmini oshirish masalalari bo'yicha yig'ilish o'tkazdi. Iqtisodiyot tarmoqlari va aholiga yoqilg'i mahsulotlarini barqaror yetkazib berish uchun tabiiy gaz qazib olishni 2019 yilga nisbatan 4 milliard kub metrdan ziyod ko'paytirish vazifasi qo'yildi. Propan butan aralashmasini ajratib olish bo'yicha 3 loyihani hamda sintetik suyuq yoqilg'i GTL ishlab chiqarish zavodi qurilishini yakunlash yuzasidan ko'rsatmalar berildi.